Javohir, Aka, qo'yada olib kelyapsanmi? Aka, borsaman. Yuring, qo'ylar simichkadan qo'yib qo'yaveraman. Yuring, ko'rsataman. Simichka narx berasan. Simichkadan, simichka po'choq ham arzon qilib beraman. Qo'ylar ko'rsating, yer bilan bitta bo'ladi. Gap gapmi? Tiniq gap. Qo'ylar, yuring, ko'rsataman. Oxirigacha Fara. ko'raversin obunachilar. Reklama otanglar rahmati bosaversa, qo'ylar puli arzon, 2,5 da pastga chiqaramiz qo'ylarni. Bo'ldi akalar, ko'raverasizlar. Aka, qo'ylar ustida kelib oldi, qo'ylar ko'rsating. Chori, necha partiya beydi? Aka, bir partiya. Bir partiya. Aka, o'zim sap-sari qo'ylarim bor. Soni nechta? Soni 22 ta. 22 bosh. 22 ta. Birlaridan qo'yladi. Qo'ylar aka. Narx sindirasan bugun? Narxi aka arzon qilaman. Aytdim, bosh aytdim. Simichka narxi dedim. Simichka narx. Qo'lni ber. Ha. Obunachilarimiz bir maza qilsin. 2,5 da pul sanashaveradi. 2,5 dan pul sanashaveradi. 2,5 da. O'ylab o'tirmang. O'tib beraman. Aka, 3 milliondan narx chiqarishyapti-da. 3 million. 500 ming, 500 ming, 600 ming narx tushyapti aka. Necha oylik bular? Buni qo'zlar qarang aka. Necha oylik bular? 5 oylik qo'zlar. 5 oylik. Mana uni. Badallari ham semiz ekan akalar. 20 litrdan qo'z aka, 6 oylik, 7 oylik qo'zlar. Qayerdan olib kelding bularni? Tojikiston qo'y bo'lish kerak. Aka, mopilari yo'q. Tojikistonniki. Tojikistonniki. Bular tilaga chiqmaydi. Yo'q aka, Tilaga qo'z yo'q. tortilmaydi. Shuni turishini beringlar akalar. Chori, Ha. dastlabkilar nima qilamiz bularni endi? Uy bo'lib qolsin bo'ldi aka. Uying tagiga borib bersin. Uydagi olib boraman. Asfalt bo'lib qolsin bo'ldi. Ke, qo'l shu. 2,5, 26 emas. Ha. Telefon qilsa 2,5 dan ham kamiga o'tib berasan. 2,5 da aka, simichka narx emas bizda. Pul arzon, 2,5 da ancha o'tib beraman. Telefon Ancha o'tib berasan. Otanglar rahmat deb yozsa, o'tib beraman. Kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar akalar. Telefon qilsa, o'ylab o'tirmay 2,5 dan o'tib berasan. 2,5 da o'tib beraman. Bor baraka. Qo'ylar ko'rsatirim. Akalar, chor qo'yiladi, вообще yengil qilardi pullarni. Qo'ylar ko'rib turibsizlar, puliga xotirjam arziydi chora. Ha, arziydi qo'ylar. Bitta olasi bor ekan mana akalar. Xotirjam bo'lib telefon aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilsalar yana kamiga o'tib beradi. Obuna bo'lib, like bosib qo'yaverasizlar.